Bani Qurayza g'azoti. Islom qo'shuni Madinaga qaytib kirgan kuni tushdan keyin Rasululloh mu'minlarning onasi Ummu Salimaning uyida yo'naltdi. Jibril alayhissalom kelib, "Ey Muhammad, Qur'on yaroqlaringizni qo'ydingizmi? Farishta malaikalar texi yaroqlarini qo'yg'ini yo'q. Men hozir shu mushriklarni qo'g'lab zarba berib kelishim. Shunga siz darhol musulmonlarni boshlab Bani Qurayzaga yurish qiling. Men oldingizda berib, ularning qo'rg'on qal'alari ichida tavrinish paydo qilib, dillariga qo'rqinish va him silib turman," dedi. Va o'z qo'shonini, ya'ni farishtalarni boshlab yurib ketdi. Shunga Rasululloh farmon chiqarib, kimiki angliq va itoatman musulmonman deydigan namoz asrini Bani Qurayza mahallasida o'qisin, dedi. Ondan alamni Ali ibn Abu Talib tutqizib, Bani Qurayzaga oldin mangdirib o'tdi. Madinada o'z o'rniga Abdullah ibn Ummu Maktumni qoldirdi. Ali ibn Abu Talib bir bilik qo'shin bilan otlanib, ularning qal'asiga yaqin bir joyga kelib tushdi. Ular tarafdan musulmonlarni haqoratlaydigan qabih til ahonatlar anglandi. Arqadillah Rasululloh muhojir va ansorlardan tashkillangan qo'shinni boshlab Bani Qurayza mahallasiga yetib chiqib, shu tavallikdagi Ayna deb atiladigan bir quduq bo'yiga tushdi. Bu qatam musulmonlar Rasulullohning farmonini bajo keltirishga haqiqatan oldirgan edi. Ular Rasulullohning jang chaqirig'ini anglagan hamon hech nimaga qaramay darhol Qurayza tarafga qarab oqdi. Hatto bir bo'lik kishilar namoz asrning vaqti yo'l ustida kirib qolgan bo'lsa-mu, ular asr namozini Rasulullohning buyrug'i bo'yicha Bani Qurayzada o'qishimiz kerak deb davomli yo'l yurib, oxiri xuftan namozidan keyin ondan o'qidi. Yana ba'zilar Rasulullohning demoqchi bo'lgani bu emas. U faqat tez yetib chiqishni, hargiz sal qaramaslikni maqsad qilgan deyishib, namozlarni vaqtida o'qib mangdi. Rasululloh bularning hech qaysisini ayibga buyurmadi. Mana mushundoq qilib islom qo'shuni to'p-to'p bo'lib otlanib, Rasululloh bilan Bani Qurayza mahallasida uchrashdi. Ularning soni 3000 ga yetdi. Ularning ichida otliqlar 30 edi. Qo'shin yetib kelgandan keyin Bani Qurayza yahudiylarni qal'adan tushishga qistab, ularni qattiq muhosiraga oldi. Muhosira rost kuchaytirilgandan keyin yahudiylarning kativishi Ka'b ibn Asad ularni sahnaga yig'ib 3 xil taklifni o'tirib qo'ydi. Biri taslim bo'lish va hammaylan birlikda Muhammadning diniga kirib, o'zlarining va xotin bolalarining hayoti va mol-mulkini saqlab qolish. U ko'pchilik xizmat ishlab mundoq dedi: "Ey xaloyiq, azbiroyi Xudo, sizlarga oydin bo'ldiki, Rasululloh Rasululloh mursal payg'ambar. Kitobimiz Tavratda tilga ilingan payg'ambar cho'qim mush kishi ekan. Ikkinchi, ular xotin bol chaqinlarni o'z qo'li bilan o'ltirib tashlab etib, hech nimaga tortishmay maydonga tushib, Muhammad bilan tig'ma-tig' elishib bir taraf bo'lish. Shundoq qilganda ular o'z mavjudiyatini saqlab qola oladi yoki armonsiz tugishadi. Uchinchisi, Muhammad va uning odamlari biz yahudiylarning shanba kuni urush qilmaydiganliklarimizga ishonadi. Shunga ularga bugungi kunda tuyuqsiz hujum qilib, bu kunning sharifidan unumli foydalanish." Bani Qurayza yahudiylari Ka'b ibn Asad o'ttir qo'ygan 3 xil taklifning hech qaysiga ra'y bermay jim turishdi. Bu chaqda Ka'b qattiq darg'azab bo'lib, "Sizlarning hech biringlar onasining qo'sqidan tushgandan beri bir kunmi aqli o'shi bilan yashamabdi", dedi. Yahudiylar mazkur 3 xil taklifning hech qaysiga ra'y bermagandan keyin ularga qurol tashlab qal'adan tushib, Rasulullohning hukmini kutmakdan boshqa yo'l qolmagan edi. Biroq ular Rasulullohning hukmiga qoyil bo'lib, qal'adan tushganda qanday ish bo'ladiganligini aniq o'qib beqish maqsadida musulmonlar orasidagi sobiq ittifoqdoshlar bilan aloqalashib boqmoqchi bo'ldi. Shunga ular Rasulullohga "Bizga Abu Lubabini avatsang, uning bilan maslahatlashib olsak", deb elchi kirgizdi. Abu Lubaba Bani Qurayza yahudiylarining uzun yillik ittifoqdoshi edi. Uning mol-mulk va bola-chaqalari shularning tavallikida turibdi. Yahudiylar Abu Lubabini ko'rib, hammasi o'rinlaridan turib hurmat bildirishdi. Ayollar va bolalar uning oldiga kelib yig'lab, put-qo'llariga esilib, qattiq ta'nlikka soldi. Oxiri uning dili bu yig'izardan erib ketdi-chig'i, ular: "Ey Abu Lubaba, seningcha biz Muhammadning hukm chiqarishiga rozi bo'lsak bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Abu Lubaba: "Bo'ladi. Rasulullohning hukmiga rozi bo'lsanglar, mana mundoq bo'ladi", deb o'zining bo'g'zini ishorat qildi. Bu uning Rasululloh sizlarni o'limga hukm qiladi degani edi.
Shu an u o'zining Allohga va Allohning payg'ambariga osiylik qilib solganligini sezib, xijolatdan Rasulullohning qishiga qaytmay Udul Madinaga kirib ketdi. Va Masjidun Nabaviyga kirib, o'zini bir to'rikka mahkam bog'lab, uni Rasululloh o'z qo'li bilan yashmagicha o'zini yashmaslikka va Qurayza zaminiga abadiy qadam bosmaslikka qasam qildi. Rasululloh uni kechikib qoldi deb turadi. Uning xabarini Madinadan anglab, u Udul mening yanimga kelgan bo'lsa, men uningga albatta mag'firat tilaydim. Lekin u qilganini qilib bo'pti. Endi uningga Alloh tavba ato qilmoqcha, men yashmayman dedi. Qurayza yahudilari Abu Lubabining ishoratiga diqqat qilmay, Rasulullohning ularning ustiga qanday hukm chiqarganligini bir ko'rib boqmoq uchun uning hukmiga rozi bo'lishni qaror qilishdi. Vaholanki, ularning qal'a qo'rg'onlari ozoda ham puxta ham mustahkam bo'lib, suv ochliqlar shuning ichida bo'lg'achqa, xeyli uzun muddatlik muasirga bardoshlik bera oladi. Aksicha, musulmonlar Ahzob urushi boshlangandan beri izchil dalada vazifa o'tayotgan bo'lg'achqa, qahraton so'g'uq va ochliq dardidan olsirmoqda edi. Biroq Bani Qurayza urushimi yanada ideviy siyosiy urush bo'lg'achqa, Allohning ularning qalbiga qo'rqinch va vahim selishi bilan ularning irodasi allaqachon bo'shab yemirilib bo'lgan edi. Hatto ularning ruhi shu darajada tushkunlashib ketganki, musulmonlardan Ali ibn Abu Talib bilan Zubayr ibn Avvam qo'shin oldiga o'tib, "Ey iymon qo'shini, Alloh bilan qasamki, men tog'am Hamza tetigan o'lim sharobini tetiyman yoki ularning qal'asini fath qilaman" deb qasamiyat bildirgan edi. Yahudiylar buni anglab, darhol Rasulullohning ular ustidan hukm chiqarishga rozi bo'lganligini bildirib, qurol tashlab qal'adan tushishga boshladi. Bu chaqda Rasululloh ularning erlarini to'liq nazarbandga elishga buyurdi. Shuning bilan ularning erlari ayrilib, Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhuning nazoratchiligida hammasining putqo'llariga arg'amcha kishan selindi. Ayollar va bolalar erlardan ayirib etildi. Bu chaqda Avs qabilasining jamoatlari Rasulullohning oldiga kelib, "Ey Rasululloh, Qaynuqa yahudiylari qarindosh qabila Xazrajlarning ittifoqdoshlari edi. Ularga muvofiq jazo qo'llangan edi. Bular bo'lsa bizning ittifoqdoshlarimiz edi. Bularga bak ig'ir jazo hukm qilmasa" deb yalvorishga boshladi. Shunga Rasululloh, "Undaq bo'lsa, bu hukmni o'z ichinglardan bir kishi chiqarsa rozi bo'lamsizlar?" deb so'radi. Ular, "Albatta rozi bo'lamiz" deyishdi. Shunga Rasululloh, "Undaqda u hukmni Sa'd ibn Mu'azga qoldirayli" dedi. Ular rozi bo'lib, shunday qilayli. Sa'd hukm chiqarsa rozimiz deyishdi. Shuning bilan Rasululloh Sa'd ibn Mu'azga uni olg'ili odam avatdi. Aslida Sa'dning Ahzob urushida yaralangan jarohati ig'irlashib ketganlikdan Qurayza urushiga chiqolmagan edi. Shunga Rasululloh avatgan odam Sa'dni eshakka mindirib elib kelgan edi. Sa'd Rasulullohning bargohiga kelgicha, uning qavm jamoatlari uni yo'l ustida to'sib olib, "Ey Sa'd, ittifoqdoshlarimizga yaxshilik qilgin, do'stlarimizga yaxshilik qilgin. Rasululloh seni ularga yaxshilik qilib hukm chiqarsin uchun bu huquqni sana berdi" deyishdi. Sa'd ularga lam-jim demay ketib. Ular Sa'dga ko'p yolvorib ketishdi. Sa'd, "Men Sa'dga Allohning hukmini e'lon qilishda hech kishining tap-tanisidan qo'rqmaslikning vaqti yetib keldi" deb qo'ydi. Ularning ba'zilari Sa'dning bu gapini anglab, Madinaga qaytib jamoatchilikka Qurayza yahudiylarining o'lim xabarini yetkazdi. Sa'd Rasulullohning bargohiga yaqinlab kelib edi. Rasululloh sahobalarga, "Boshliqlar uchun o'rninglardan turinglar" dedi. Ular Sa'dni tushirib, "Ey Sa'd, bu qavmlar sening hukm chiqarishingga ma'qul bo'lishdi" degan edi. Sa'd, "Ular ustidan hukm chiqarsam, rostliq kuchga ega bo'lamdi" deb so'radi. Ular, "Ha" deb javob berishdi. Sa'd yana, "Musulmonlarga-chi?" deb so'radi. Kishilar, "Bizga mi shundoq?" dedi. U, "Bu yerdagilarga-chi?" deb Rasululloh bor tarafni ko'rsatdi. Rasululloh buni tushunib, "Menga shundoq" dedi. Sa'd, "Undaq bo'lsa, men ularning erlarini o'ltirishga, ayollarni va bolalarni asir elib, qo'l qilishga, mol-mulk, uy-zaminlarni musodir qilib, g'animat erishga hukm qilaman" dedi. Rasululloh uning chiqargan hukmidan suyunib, "Ey Sa'd, sen ular ustidan 7 qat osmon ustidagi Allohning hukmi bilan o'xshash hukm chiqarding" dedi. Sa'd ibn Mu'azning Bani Qurayza yahudiylar ustidan chiqargan hukmi intayin odil, o'z joyida insof bilan chiqarilgan hukmnoma bo'lgan edi.
Chunki ular musulmonlarning beshiga qatma-qat ig'irchiliklar yuzlangan qiyin paytda musulmonlardan nomussizlarcha yuz o'rib, kelishimni buzib, dushman tarafga o'tib oldi. Yana bir jihatdan yoshirin harakat planlab, musulmonlar bilan urushish uchun 1500 dona qilich, 2000 dona nayza, 3000 dona savut va 500 dona dubulg'a qatorliq harbiy hozirliklarni tayyorlagan edi. Ular taslim bo'lgandan keyin musulmonlar bu aslahalarni to'liq yig'ib oldi. Hüküm e'lon qilinib bo'lgandan keyin Rasululloh Bani Qurayza yahudiylarini Bani Najjar aymog'idan Binti Haris deyilgan bir xotinning qo'rosiga qamab qo'yishga buyurdi va Madina bozoriga o'ra xandak qo'latqizdi. Ondan farmon qilib, ularni bo'lik-bo'liklarga bo'lib, Madinaga yolab elib kelib, qilich bilan beshi elingandan keyin Akop go'danglarga dumiltibdi. Texcha o'lim navbatini kutib turayotgan ba'zi yahudiylar boshlig'i Ka'b ibn Asaddan "Seningchi bizni qandoq qiladigandu?" deb so'rab qoldi. Bu chaqda Ka'b ibn Asad nihoyat ochiqlangan holda: "Ey sizlarni, hamisha bilmas bo'lib olamsizlar. Qaranglar, tovlayotganlar jimib qelyotidi. Ketganlar kelmayotidi. U o'lim" deb javob berdi. Bani Qurayza yahudiylari 600 dan 700 ga qadar edi. Ularning hammasi to'liq o'ldirildi. Mana shunday qilib suiqasd, aldamchilik va xiyonatkorlikning yiranch ayollari tüp yiltizdan qurtib tashlandi. Ular musulmonlarning hayotidagi eng qiyin soat minutlarda o'ttirdagi nihoyat puxta tuzilgan ahd paymonlarni yetib tashlab, ahsob qo'shiniga setilgan badbaxtlardir. Ular bu qilmishlari uchun o'lim jazosiga tegishlik urush jinoyatchilarining asosli katavashlari bo'lib qolgan edi. O'limga hukm qilinganlarning ichida Bani Nazir yahudiylarning bosh Hazazul shaytoni va Ahsob urushining bosh jinoyatchisi Huyay ibn Axtabmo Xandak bo'yiga yolab elib kelindi. U Ahsob urushi mezgilida Bani Qurayza qabilasining boshlig'i Ka'b ibn Asadni Rasulullohga vafosizlik qilishga kuch ko'rgili kechirib kelganda uningga bergan "Navoda Quraysh va G'atbonlar Muhammadni yo'qotolmay qaytib ketib qolsa, men sen bilan hayot mamatni birga bo'laman" degan va'dasiga asosan bularning qo'rg'oniga kirib mekib olgan edi. Uni qo'li gajgisiga arqon bilan bog'lab holda jazo maydoniga yolab elib kelinibdi. U Rasulullohga: "Ey Muhammad, bilib qolganki, men hargiz sen bilan adovatlashganimga pushaymon qilmayman. Lekin kimki Alloh bilan kuch sinashsa, u cho'qim o'zi mag'lub bo'ladi ekan" dedi. Ondan yana: "Ey xaloyiq, kerak yo'q. Xudoning buyrug'ini shu o'xshaydi. Bu peshoniga pitilgan taqdir. Alloh Bani Isroilga pitgan rasvochilik, buningga ne chora?" dedi-da, Xandak leviga lassida o'ltirdi. Gach qilib tushgan o'tkir shamshar bilan tang uning beshi o'rakka dumlab tushdi. Yahudi ayollardan birisi shu arada Xallot ibn Suvaydning ustiga qal'adan tosh tashlab o'ltirib o'tganligi uchun umu qisos uchun o'limga hukm qilindi. Rasululloh Qurayza Yahudi bolalardan avratiga tuk chiqqanlarni o'ltirishga, tuk chiqmaganlarni qoldirishga buyurdi. Bu qitimqi tekshirishda tuk unmaganlikdan qoldirilganlar ichida Atiyatul Qurayzami bor bo'lib, u keyin musulmon bo'lgan va Rasulullohning suhbatiga noil bo'lgan. Sabit ibn Qays Yahudi asirlaridan Zubayr ibn Batani va uning balachaqa mol-mulklarini Rasulullohdan tilgan edi. Rasululloh ularni shuning hadiya qildi. Chunki Zubayrning Sabitga qilgan ma'lum bir yaxshiligi bor edi. Shuning bilan Sabit ibn Qays Zubayrga: "Rasululloh menga seni va sening barliq taalluqotingni hadiya qilibdi. Endi u narsalarning hammasi sening o'zingning bo'lib qolsin" degan edi. Zubayr ibn Bata o'z qavmining bir butun o'ldirilganligini uqib: "Ey Sabit, mening o'z vaqtida sana qilgan yaxshiligimning hurmati uchun meni do'stlarimga qetib etsang" deb turib oldi. Shunga umo do'stlari qetilib jahannamga yo'lga silib etildi. Sabit ibn Qays Zubayrning bolalaridan Abdurrahman ibn Zubayrni elib qolgan edi. U keyin musulmon bo'lib, yaxshi sahobalardan bo'lib ketdi. Yana musulmonlardan Ummu Munzir degan xotin Ripoa ibn Samval Qurayzini Rasulullohdan tilib olgan edi. Rasululloh uni Ummu Munzirga hadiya qilib etdi. Shunga u hayot qoldi va keyin musulmon bo'lib, yaxshi suhbatga noil bo'ldi. Yahudiylar taslim bo'lib, qal'adan tövanga tushishning oldingi kechisi ulardan bir bo'lik kishilar musulmon bo'lgan edi. Ular buning bilan o'zlarining hayoti va mol-mulklarini bexatar saqlab qoldi. Shu kechisi, ya'ni Amri ismli birisi qal'adan chiqib bir yoqqa ravon bo'lganda, musulmonlar chorlug'ich qismining bosh qo'mondoni Muhammad ibn Maslama uni tutib olib, salohiyatni aniqlagandan keyin qo'yib etdi.
Ondan uning izdiriki bo'lmadi. Payg'ambar alayhissalom Yahudi urush jinoyatchilarini bir taraf qilib bo'lgandan keyin ularning mollarini bir taraf qildi. G'animatlarning 5 hissasidan bir hissasini ayirib olgandan keyin musulmonlarga bo'lib berdi. Natijada otliqlarga 3 ulush, uning 2 ulushi otqa, 1 ulushi ot egisiga berildi. Piyodaliklar uchun 1 ulushni taqsim qildi. Asirlardan bir bo'ligini Sa'd ibn Zayd Ansariyning yetakchiligida Najd bozoriga avatib sottirib, puliga ot va harbiy qurol-yaroqlarni sotib oldi. Rasululloh Qurayza ayollaridan Rayhona binti Amrini o'ziga tanlab olgan edi. U toki Rasululloh vafot topgan qadar Rasulullohning qo'l ilikida turdi. Buni Ibn Ishoq rivoyat qildi. Ammo Kalbining rivoyatida Rasululloh uni Hijriyaning 6-yili ozod qilib etib, amriga olgan va Rasululloh Hajjatul Vidodan qaytgan kunlarda vafot qilib ketib, Boqiy qabristonligiga dafn qilingan deyilgan. Shunda qilib Qurayza Yahudiylarning ishlari bir qur oyoqlashgan kunlarda Salih yaxshi banda Saib ibn Muazning Ahzab g'azotida zikr qilingan duosi ijobat bo'ldi. Rasululloh uni pat-pat yo'qlab ko'zdan kechirib turish uchun masjid ichiga bir chidir tayyorlab bergan edi. Qurayza Yahudiylarning ishlari tamom bo'lgan hamon uning jarohati eg'iz ilib to'xtamay qanashga boshladi. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: uning o'q qon tomiri teshilgan bo'lib, masjid ahlini qo'shni chidirdikilarning "Ey ahli chidirlar, bu tarafga eqib kirgani nima qon?" deb surishti qilganligi cho'chitib o'tdi. Aslida Sa'dning jarohati yiringdab qonab ketgan. U shuning bilan o'lib ketdi. Sahihul Buxoriyning rivoyatida Rasululloh mundaq degan: Nihoyatda mehr shafqatlik Alloh taolaning arshi Sa'd ibn Muazning vafoti uchun tavrinib ketdi. Imom Tirmizi Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda mundaq degan: Sa'd ibn Muazning janozasi elib mengildi, munofiqlar Sa'dning janozasi ajab yenikqo deyishdi. Bu chaqda Rasululloh uni farishtalar ko'tarib ketyotdi dedi. Bani Qurayza muhosirasi jarayonida musulmonlardan Xallat ibn Suvayd ismli bir kishi shahid bo'ldi. Uni Yahudiylardan bir xotun uning bexotligidan foydalanib tashlab o'ldirib etdi va yana muhosira jarayonida Ukasha ibn Mihsanning qarindoshi Abu Sinan ibn Mihsan qazo qildi. Endi Abu Lubabning ishiga kelsak, u ashu 6 kun ichida masjidning bir to'rikiga bog'liqlik turdi. Uning ayoli har namoz vaqti kelib, uni yishib qo'yib, namozdan keyin yana mahkam tengib qo'yib ketadi. 6 kundan keyin bir kuni sahar vaqtida uning tavbasi nozil bo'ldi. Bu chaqda Rasululloh Ummu Salima radhiyallohu anhaning uyida edi. Shuning bilan u eshik oldiga chiqib, "Ey Abu Lubaba, xush xabar. Alloh sening tavbangni qabul qilibdi" degan edi. Kishilar aldirab uni yishib etmoqchi bo'lishdi. Bu chaqda u, "Meni Rasululloh o'z qo'li bilan yishib qo'ymasa bo'lmaydi" deb unmadi. Shunga Rasululloh uni bomdodga chiqqanda yishib qo'yib o'tib ketdi. Bani Qurayza g'azoti Hijriyaning 5-yili Zulqa'da oyida elib berildi. Muhosira 25 kun davomlashdi. Alloh taolo Ahzab g'azoti va Qurayza g'azoti haqida Ahzab surasidan bir qancha oyat nozil qilib, uningda mu'min musulmonlar bilan munofiq kofirlarning ahvolini bu ikki g'azotdagi muhim vaqaliklarning bayoniga birlashtirib sharhladi. Va sura oxirida Ahzab qo'shonining mag'lubiyatini hamda ahli kitoblarning suiqasdining sharmandalarcha mag'lub bo'lganligidek yomon oqibatlarni bayon qildi. Da'vat yo'li to'silganda kafirlarga qilich bilan urush ochgan Rasululloh ushbu yo'lda qini aqan tuproqlarga japa chekkan bu din uchun Rasululloh